Ana kecha meni ham gay ushladi. Mayli, bir savol berdim aka. Bu gayga to'layotgan shtraflarimiz qayerga ketadi o'zi pullar? Nima degani u? Nima u? Yo'llarni ahvoli nima bo'lgan yo'llarga? Deganlar uchun sal jahlim chiqdi. Unaqa demang. Jon aka uzoqqa bormang. Yo'llarga nima bo'lgan? Deysiz-ku, mana. Yo'lga nima mana? Yo'l qayerda? Obba, Toshkent shahar gayisi mana. Pachti hamma shopirni laboboyi o'sha yo'ldan otilgan tosh bilan singan. Straflarni sizlar Eurostandart narxida deysizlar-ku. A Eurostandart olib kelib, bunday qizil mayda qumlarni, qum sepinglar bizani laboboylarni sindirmasdan. Oladi arig'dan, arig'di labidan tashadiydi. Tashaydi bir gala tosh. A sizlar ham Eurostandart ko'raylik sizlardan ham. A yo'lingiz chuqur bo'lsa biling, bu yerda 2-chi etaj boshlandi. Dachaning 2-chi etaji. O'g'il toyga, o'g'il kelsa shu yerdan boradi-da. Thank you.